iqtisodiyot tayanchi deb nomlangan ko'rsatuvni tayyorlashda aholi tomorqalaridan samarali foydalanish borasidagi sa'y-harakatlarning hosilasi xususida to'xtalishni maqsad qildik. Negaki bu yo'nalishdagi tashabbuslar yirik ishlab chiqarish quvvatlari iqtisodiyot komplekslaridan kam bo'lmagan darajada davlatimiz iqtisodiyotida muhim ahamiyat kasb etib bormoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, mamlakatimizda 6 million nafarga yaqin tomorqa yer egalari ixtiyoridagi 502.8 ming gektar yer maydonida dehqonchilik qilinadi. Buning natijasida yurtimizda yetishtirilayotgan kartoshkaning 84%, sabzavot mahsulotlarining 71%, poliz, uzum va mevalarning 60-65%, chorvachilik mahsulotlarining 94%dan ortig'i aynan aholi xonadonlari hissasiga to'g'ri keladi. Ma'lumotlarni Surxondaryo viloyati misolida davom ettirsak, 2023 yilda Surxondaryo viloyatidan 113 million 823 ming 600 AQSh dollarlik 106 million 540 ming 400 kg meva-sabzavotlar eksporti amalga oshirilgan. Bu ko'rsatkichlarning salmoqli ulushi aynan tomorqa yer egalarining hissasiga to'g'ri kelmoqda. Aytish mumkinki, mamlakatimizning eng janubiy qismi Surxondaryo viloyati 2 million 9911 gektar yer maydoniga ega bo'lib, janubiy g'arbdan Turkmaniston, janubdan Afg'oniston va janubiy sharqdan Tojikiston bilan chegaradosh. Hududning agrar imkoniyati nisbatan kengroqligi voha ahlini shiddatli taraqqiyot epkinlari sari undamoqda. Bosh qomusimizda belgilangan inson, jamiyat, davlat tamoyili asosidagi islohotlar avvalo xonadon, oilalarning to'kinligi, fuqarolarning bandligini ta'minlash, daromad manbalarini shakllantirishdan boshlanib, mahalla, qishloq, ovul va shahar, tumanlar kesimida quloch yozmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, shu kunga qadar Surxondaryo viloyatidagi 724 ta mahalladan 575 tasi hudud imkoniyatidan kelib chiqqan holda u yoki bu mahsulot turini yetishtirishga ixtisoslashtirilgan bo'lsa, endigi navbatda xonadonlarning aniqlangan drayverlarini harakatga keltirish, moliyaviy qo'llab-quvvatlashdan tortib, mahsulotlari realizatsiyasigacha bo'lgan jarayonlarda davlat tomonidan amaliy ko'mak berilyapti. Bu tashabbuslar oilalarni tadbirkorlikka undab, kambag'allikni qisqartirish va aholi bandligini ta'minlashdek muhim masalalar yechimida ayni muddao bo'lmoqda. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan tomorqachilikda Sayxunobod tajribasini ommalashtirish borasidagi tashabbuslar muzrabotliklarning ham intilish va shijoatlariga shijoat qo'shgandek bo'ldi. Buni qarangki, hatto tumanning Dehqonobod mahallasida yashovchi Boymamat O'taganov singari tashabbuskor oila boshi Sayxunobodga borib, tajriba orttirishga, ko'rganlari asosida daromad manbalarini shakllantirishga ham ulguribdi. Muhtaram yurtboshimiz Sirdaryo viloyati Sayxunobodga borganlarida Sayxunobodda shu xalqning qanday yashash sharoiti bilan o'rganib chiqqanda, men yaqinda shunda borib, yurtboshimiz kelib ketgandan keyin qanday o'zgarishlar bo'ldi deb hamma xo'jaliklardan 5-6 xo'jalik kirib chiqdi. Odamlarda shunchalik bir ko'tarinki ruhda yashayotgan ekan. O'sha yerda ayrim bilmagan narsalarimni bilib keldim. O'sha yerda o'rganganlarimni uyiga kelib, mahalla raisiga aytdim. Do'stim, chorvachilik, parrandachilik yo'nalishdan tashqari biron narsa qilsa bo'ladimikan? Men shunday narsalar ko'rib keldim degandan keyin har tomonlama yordam qilaman. Qil dedi. Asalarichilikni, qandolat sexini o'rnatib, mana hozir kelinlarim hammasi ish bilan bor. Yaqinda mana to'y qildim o'sha daromadlarning orqasida. Surxondaryoda to'y qiladigan bo'lsak, to'yga ancha-muncha go'sht ketib qoladi. Go'sht o'zimning xonadonimdan chiqdi. Chiqsinqlarni qazib oldim, pomidor yeb qo'yibman. Xullas qilan hamma narsa uydan chiqadi. Faqat sifatli mahsulot chiqarsangiz, sizga mijoz ko'payadi. Faqat bu zamirida ishlash kerak. Sexa ochganman, kelinlar parda tikadi. Ko'ynak tikadi. Yana mana parrandachilik bilan oldindan shug'ullanib kelaman. Parrandachilik chorvachilik edi. Hozir parrandaga yana shartnoma qilib, parrandani ko'paytiribman. Siz bugun egallagan tajribalaringizni boshqalarga ham ulashishga tayyormisiz? Albatta, albatta. Hayvonga kelsin, ko'chatni qanday ekadi, hammasini o'rgataman. Bugun siz aynan qandolachilik yo'nalishida mahsulot ishlab chiqarayotgan ekansiz. Xo'sh, bozor topish qanday bo'lyapti? Bozor topish bir ikkita do'konda shartnoma qilib qo'yibman. Ikkita do'kon. Olib borib mahsulotni ko'rsataman. Mana shunday chiqdi. O'lishgani qilasizmi? Ko'rishib qolasizmi mana? Sifatini ko'radi, o'shanga qarab narx qo'yamiz. Kelishilgan qildi. Bo'ladi. Daromadi yaxshi. Bir oyda uni sob daromadimizni 3,5 million, 4 milliongacha qoladi. Mana yaqinda to'y qildim. To'ydim. Hamma pishiriqlari o'zimda chiqdi.
birinchi yo'nalish bizda chorvachilik bo'lgan. Chorvada endi daromad ko'proq bu nisbatan. Mana asal arisini yo'lga qo'yishdan oldin juda ko'p o'yladim. Qo'shni qishlog'imizdan musulmon degan yigit shunchalik qiynalganlarini aytib berdi. Shundan tajriba borib qatnab akajon buni qilsa nima bo'ladi? Ona asalarini qanday ushlasak bo'ladi-da, ikkinchisini qaytarish kerak, nima qilish kerak deb o'shandan tajriba oldim. O'sha inson hozir to'rt qarabani borib tog'da hozir boqayapti menga. Asalini olaman. Qarang, shunchalik qiynalib turish ishdi qarang. Hozir 80 dedi, qutdi asalari deb qilaman dedi. 80. O'rtacha qarang, bitta qutidan 60 kilodan bir sezonda asal olaman dedi. Mana hokim yordamchisi pishiriq sexini kreditga olib berishdi. Mana shuning yarmini hozir to'lab bo'ldim. 3-chi kvartalda bemalol qutulib ketaman. Bu asaldan keladigan daromad bu boshqa yo'nalish bo'yicha ishlatiladi. Har birining o'zining biznes rejasi bor. Qayerga ishlatiladi? Bizlar uni aytib qo'yibmiz. Yil boshidan beri 65 ta ishimiz bor edi. Shundan 33 tasi qoldi. Hozirgi kunda 45 ta o'zini band qilib, oilaviy tadbirkorlikdan paketni kiritib chiqarib, chorvachilik, tovuqchilik, issiqxonachilik berdik. 306 son qaror bo'yicha 5 ta kiritimiz chiqdi. Xizmat ko'rsatish yo'nalishi bo'yicha etik do'z, go'zallik saloni, shularni kiritga qilib berdik. 23 tasiga yer berdik. Yil oxirigacha ishsiz holi hududga aynaltirishga rejalarimiz bor. Migrantdan keyin yoshlar uchun 4 tasini o'zini o'z band qilib, bunga 10 million so'mlik paketni kiritib berib, 50 ta tovuq, 4 ta qo'y berdik. Undan tashqari yana 4 ta ayolimiz migratsiyadan qaytib keldi. Uni mana ko'chilim sexi bor. Uni daftarga kirgizib, o'qitib bitta mashinaga berildik, subsidiya orqasida sertifikatlar berildi, o'zlari tikib daromadni yo'l qo'yib boshladilar. Shu o'rinda Muzrabot tumani xususida ikki og'iz ma'lumot. Umumiy yer maydoni 73 ming gektarni tashkil etadigan bu tuman qo'shni Afg'oniston bilan 56 km va Turkmaniston bilan 4 km masofada chegaradosh hisoblanadi. So'nggi 2 yil oralig'ida Amudaryo qirg'og'idagi 8500 gektar yer maydoni o'zlashtirildi. Muzrabot tumanimizda 37 mahalla fuqarolar yig'inlari mavjud bo'lib, aholi 153637 ta, xonadon soni 25926 ta, oila soni 33865 ta. Yil boshidan beri 4881 ta ishsizlar bo'lib, shundan 930 tasi doimiy ishga, 378 tasi mavsumiy ishga joylashtirilgan. 702 ta tasi imtiyozli kredit berilgan, 37 tasiga subsidiya berilgan. Yil yakuniga yana 812 ta fuqarolarimizni doimiy ishga 420 tasini mavsumiy ishga, 790 nafarga imtiyozli kredit, 112 tasiga subsidiya berish orqali bandligini ta'minlash rejalarini oktyabr oyigacha tuzib olganmiz. Bundan tashqari, Sayxonobod tajribasi bo'yicha hurmatli yurtboshimizning tashabbuslari bilan 37 ta mahallamizda ham har bir mahallamizda ishlar ketyapti. Biz haqiqatan ham fuqarolar ichiga kirmagan ekanmiz. Hozirgi kunda 7lik, undan tashqari bank xodimlari bilan birgalikda har bir xonadonga kirib, ularning yashash sharoitini o'rganib, 33 million paketli kredit, undan tashqari 306-chi qaror bo'yicha 100 milliongacha garovsiz, 1.5 milliardgacha garov bilan kredit ajratilgan. Bugungi kunda aholimiz bir-biridan ko'rib, qiziqib, kundan-kunga ishsizlar kamayib, undan tashqari migrantlarimiz bor, uzoq muddatga ketgan 7906 ta. Ularni ham hozir Muzrabot tumanida bo'layotgan ishlarimizdan eshitib, qaytib kelib, ularning ham bandligini ta'minlash choralarini ko'rib qo'yibmiz. Davlatimiz rahbarining dehqonchilik, qishloq xo'jaligi va meva-sabzavot mahsulotlari yetishtirishni ilmiy yondashuv asosida tashkil etish borasidagi takliflari Jalil aka singari oila boshini tajribalar sari ruhlantirdi. Tomorqam 26 sutik. Shuning ichida 3ta teplitsam bor, bittasi limonga moslashgan, ikkitasi mana bu pomidor, bodringlar ekamiz. Qolganiga har xil mevali daraxtlar egilgan. Yer maydoni qanchani tashkil etadi? 10 sutik. 10 sutik. Mana bu 7 sutik, 2 sutik, 1.5 sutikdan hammasi bu 10 sutik bo'ladi. Suv masalasi qiyin bo'ladi bizda yozda. Shu sababli teplitsaning hammasi tomchi yo'li bilan suvlanadi. Zapas suv tayyorlab qo'yibmiz. 45 tonnalik mana hovuzimiz bor. Mana shu hovuzda 45 tonna suv ketadi. Suv ketadi. Qancha vaqt ketadi bu suv? Endi navoda agar suv ariqda kelmay qolsa, bir oyga bemalol yetadi. Keyin mana daraxtlarga, pomidor, limonlarga sharbat suv beriladi mana buning ichida. Gung, o'sha mana palaklarni chirganlarni solib kompost tayyorlaymiz. Demak, bu tayyor mineral o'g'it bo'lyapti. O'g'it 100% foydali. Va tabiiy. Tabiiy. Ichida kaliy, magniy, fosfor
azatı geçe var. Dükkandan satıp alırsanız 40 bin bir kilası. Bu tekin ki. Bana şu yerde şu aitken nasıl? 2 tonla. 2 tonla. 2 tonla. Bunu mene. Kurşumuza mı mümkün? Haa, bir karın açıp atıp öyle. Su da su alın yani. Mesela bana bu bariklerine ya, taşıyman deseniz haşarat var. Kuşunlar ötüp geçiş mümkün. Haşarat köpeyip. Bunda uçup geçiş mümkün de doğru mu? Köpeyadı. Bu tark kalışına mı oldun olası? Şimdi mesela tamçı kımayız. Şuna kadar agat bilen verseniz kup gitadı. Ben mesela birinci payda 2 kilodan başlayayım ben. 3, 4, 5 kilo geçe bir as, bir tur nasıl. Bunu eğer kuşumça kısayınız onu vermeyiz. Bu yam sof, daromat da bu yam. Tam sonra daromat. İçki imkaniyetten faydalanan halde. Kiyin bunu verseniz üstümlükte hemen arası var da içi de. Azıqanın hemen türü var. Onu kursanız rengi taze. Bana bu pomidorlar kaç on ekilgen bu? Şimdi bu 2 ay oldu bunun. 2 ay oldu. Bunlar şimdi meyveye oturup küçül yaptı. Küçül yaptı. Ve ishxonadagi pomidorlar hem bir vakti ekildi. Bir vakitte. Bir vakitte. Fakat şimdi bu 15 gün oldun ekilgen yapılganı için. Lekin köçet bir vakitte terlengen. Bunun hem kuşumcu terlengen mi zaten? Şimdi. Şimdi fakat İçkardaki, ishxonadagi pomidorlarga mana bu mineral o'g'it berilgan. Ko'proq berilgan. Ko'proq berilgan. Demak, bizlarga hozir taqqoslash imkoniyati bor. Yuring, ko'rsataman. Mana buni masalan shundan to'ydirib berganman-da mana shundaycha. Mana buni rangiga qarang, boshqacha-da. Mana hosiliga qarang. Buni hosili ham ko'p. Ko'p. Tashqariga nisbatan rangi ham to'g'ri. Rangi ham, aha. Ham tezda susamaydi. Suv ekan ham bo'ladi. Ki kasal bo'lmaydi keyin. Demak tabiiy usuldagi mineral o'g'itni qanchalik foydali ekanligini amalda siz tajribada sinab ko'rdingiz. Ha, ham foydali. Masalan, mana hozir hey kasallikni olib chiqarib tashlaysiz, u yerda tuxum qo'ygan bo'ladi. Kasalliklar. Kasalliklar. Ha, kiyim bo'lsa hamsangizga o'tadi, qo'shningizdan u yoqqa o'tadi, shu bilan bosib ketadi, kasal tarqaladi. Ko'zga ko'rinmas hasharatlar ham bor. Bu masalani bitta tomoni. Bir tomoni. Bu daromad manbayini bitta yo'nalishi. Ha, masalan. Lekin sizda bu hali hammasi emas ekan. Sizda yana boshqa daromad manbalari kerak. Yuring. Mana bu begumizda. Masalan, bu go'ngni ishlatsangiz hasharat ildizida har xil zamburug'lar bo'ladi, ildizchilik kasalliklarga olib keladi. Shuning uchun buni Kaliforniya chivalchangiga men yedirtaman. 2-3 oylarda tayyor bo'ladi. Go'ng har doim nam bo'lib turish kerak. O'shanda ko'payadi. Mana o'sha binoda tanasida o'tkazadi. Buni o'simlikka bersangiz mazza qiladi. Buni ichida hasharat yo'q. Masalan, siz qanday daromad olasiz? Endi daromad masalan menga bir tonna kerak bo'lsa, agar sotib olaman desam 2 million so'm pul bo'ladi. 2 million so'm xarajat qilishingiz kerak. 2 million. A menga kamida 3 tonna kerak bu yerga. 6 million so'm kerak. Bu suv saqlaydigan hovuz, to'g'rimi? Ha, 45 tonna suv ketadi. Agar charchagan bo'lsangiz baliqlarni tomosha qilasiz. Baliq bor. Baliq ham bor. Bor ichida, bor. Bundan ham daromad olasiz? Endi shu ro'zg'orga ishlatiladi-da. Baliqni qanaqa turi bor deyapti? Sazam bor, keyin haligi ariqdan kelgan turlari bor. Bu necha sotixlik issiqxona bu? 1-2. 1-2. Qo'shimcha. 380 dona bodring ko'chati ekilgan. Mana shu yerga. Har bir tup bodring ko'chatidan necha kilogramm hosil olish mumkin? Endi agar yaxshi qarasangiz 4-5 kilo chiqadi. Hamma narsa sotib olsa u foyda ham qilish qiyin bo'ladi. Chunki buning ko'chati 700 so'm turadi. Bir donasi. Bir donasi. Endi hisoblayvering. Masalan, menga 700 so'mdan tushgan. 300 dona ko'chat 210 ming bo'ladi. 210 ming. Urug'ini olgansiz. Agar buni sotib olsangiz 1700 so'mdan 500 ming bo'ladi. Ha, endi 1,5 tonna badring olsangiz, u 6 mingdan sotsangiz ham 9 million pul bo'ladi. Endi hamma mana shu daromad manbayi evaziga 1 yillik daromadingiz qancha bo'ladi? Endi tiklisadan qay 50liklar atrofida bo'ladi. Ularga kim qiziqadi? Ha, endi uyda kelin va mama qiladi. O'zi har xil har yerdan olib kelingan bu gullar. Ular menimcha ularda ham sizda bor qiziqish shakllanganmi deyman a? Ha, endi mana ular hali yana gullaydi, chiroylaydi kunlar. Mana ularni men payvand qilib qo'yibman. Tagidan chiqqanlarni endi bularni kerakli joyga o'tkazamiz. Oila boshida shunaqa qiziqish, intilish, tashabbuskorlik bo'lsa shu shunaqa muhit shakllanar ekanda, ha? Ha, endi shunday qilmasangiz. Qarang, sizdagi xatti-harakatni men bugun yangani gul parvarishida ko'ryapman-da. Gulning bir necha turini parvarishlayaptilar.
va ana shunaqa intilish oila a'zolarida ham shakllangan ekanda. Ha, endi suv juda qiyin bo'lgani uchun bizlar mana qarang, ariqni ham kichkina qilib qo'yibmiz. Bu bodomning hosilini qarang. Bu boshqacha navdagi bodommi? Payvand qilingan bo'ladi. Qo'shnimizdan olganmiz. Har yili shunday soladi. Agar sovuq juda qattiq bo'lmasa, yaxshi hosil beradi. Har bir qiladigan ishingizni ham birinchidan ilm kerak, ikkinchidan tashab qo'ymaslik kerak. O'simliklarga rangiga qarash kerak, daraxtlarning rangiga, qachon suv berish kerak, qachon oziqa berish kerak, buning hammasini sinchiklab kuzatib borish kerak. Bo'lmasa bo'lmaydi bu ish. Ayta olamizki, bugungi soqatlar mohiyatida imkoniyatlar bilan tashabbuslar birlashdi. Bir-birini to'ldiradigan mexanizmning shakllanishi evaziga aholining bugunidan rozi, ertangi kunga bo'lgan ishonchi ortdi. Pirovard maqsad muddao ham shu aslida.